Kun xabari. Ezgulik bu inson qalbining nuri va iliqligi bilan atrofdagi odamlarga mehr ulashish desak adashmagan bo'lamiz. Bu iliqlikni his qilish eng katta baxtdir. Dunyodagi eng ezgu amallardan biri bu yaxshilik qilishdir. Bugun Lalaku firmasi ham yaxshilik qilish maqsadida o'zining sovg'alarini ulashmoqda. Biz bugun 22-sonli ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotiga ushbu sovg'alarni topshirish maqsadida tashrif buyurdik. Lalaku brendining tashkil topganiga 4 yil to'lgani munosabati bilan 8TV telekanali va Lalaku brendi tomonidan xayriya tadbiri o'tkazildi. 22-sonli ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotida 4 yo'nalishdagi, ya'ni psixik rivojlanishdan orqada qolgan, tayanch harakat apparatlari buzilgan, zaif eshituvchi va og'ir nutq nuqsoniga ega bo'lgan bolalar tarbiyalanadi. Ijodiy jamoamiz tomonidan bolajonlarga taqdim etilgan xayriya sovg'alari ularning yuzlariga tabassum ulashdi desa adashmagan bo'lamiz. Urganch shahridagi 22-sonli ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotida Lalaku firmasi mehmon bo'ldi va mana shu bolajonlarimizga o'zining chiroyli sovg'alarini ulashishdi. Biz bundan juda bag'oyat xursand bo'ldik. Jamoamiz nomidan, bu Urganch shahar maktabgacha ta'lim bo'limi nomidan, Xorazm viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasi nomidan Lalaku firmasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ina bugun bizani 22-sonli ko'p tarmoqli maktabgacha ta'lim tashkilotimizga tashrif buyuribsizlar. Yangi yil arafasida shu bizani guruhimiz bolalari, ruhiy va nutq rivojlanishdan orqada qolgan bolalar mashhur Lalaku firmasiga o'zimizni katta minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bolajonlarimiz juda ham xursand bo'ldi. Yangi yil arafasida chiroyli sovg'alarni berishibdi. Shu firmamizga kattakon rahmat. Ilohim bundan keyingi ishlarida omad yor bo'lsin. Ularning qiziquvchanligi va chaqqonligini ko'rib, mehrimiz yanada oshdi. Yaxshilikni har kim har kun qilishi lozim. Shunday ekan, siz ham yaxshilik qilishdan charchamang. Kun xabari.